270 000. Ведь ищите джайда петно на вархалас машинане. Не тангас. Задимуслана возю. Мусор бизда 2014-й ишлаб чыгарган, неси 2 автомобиль. 8000 долларга 2015-й ишлаб чыгарган Cobalt автомобили Украинада. 4-нчи позиция, люкс. Кейинги нексиямиз 2016-й ишлаб чыгарган, бу ҳам Украинада. Мусор бизда неси 2-нинг 2015-й ишлаб чыгарилгани Sons люкс кондиционер. Мусор бизда яна 2015-й ишлаб чыгарилган Cobalt автомобили. Ultapar машиналардан достлар, Damas Van автомобили. Достлар, 3500 долларге Damas 1 автомобили. Достлар, автобазар каналада 4500 долларге 2007-й ишлаб чыгарылган Damas автомобили. 270 000 юрганмы? 270 000 юрган. Ведь ikkita joyda petno bor xolos mashinani. Metangas. Zadimuslarning ovozi yo'q. Ovozi. Motor zo'r, javob. Kraskasi nechi foiz? 5-10% bo'lsa kerak. 5-10%. Yani nimasini aytdi? Qanaqa chiqimlari bor mashinani? Boshqa chiqimlari yo'q. Chiqimlari yo'q. Ballonlari, yangi ballon qo'yib qo'yilgan. Rabochiy o'rta. O'rta. Salon holatlari. Avvallari chiqimlari taqirgan, linoleum qo'yilgan, 79 mingda to'xtagan prodik. 279 ming. 279 ming. 3800 narxi aytyapti. 3800 kami bor. Kami bor. 3200 ga savdo bo'lyapti. 3200 ga berilmaydi. Ha, jicha qo'ysa beramiz. Qiziqqa har dollar bo'lsa 3200 jicha qo'ysa beriladi. Temir metan gaz balonlari bor. Bor. Avaylar minilgan. Avaylar minilgan. Telefon nomeringiz. Nomeringiz aytinga. 99-lik. 99-lik. 609. 609. 1070. 1070. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. Avtobozor kanalida 3800 dollarga Damas 1 avtomobili. Do'stlar, bizda 2014-yil ishlab chiqargan Nexia 2 avtomobil. Dons Lux konditsioner. Konditsionerlari, foto holatlari, redukturlari. Gaz o'rnatilgan. Shuning buyuk qasi. Balonlari, do'stlar. Salon holatlari. Машинага линолеум қўйилган. Чиқимлари ўша заводской. Яъни коробка. Мега тизимлари. Машинанинг пробеги. 76 000 километр юрган, дўстлар, машина. Temir meta o'rnatilgan. Zapaskalari bor deb aytilyapti. Aka kraskalari qanaqa buni? Kraska yo'q. Kraskalari toza. Motorasi o'tqadi o'ylaricha. Yangi 76 000 yurgan, hamma yo'g'i zo'r holatda. Narxi 6800. Ko'p beraman. Kami bor. Variant barteri bormi yo naqa kelishlar? Naqa kelishlar? Nomringiz nechchi? 99-lik 93 235. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. Andijon avtomobil bozoridan yangi 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili. Do'stlar, bizda Cobalt avtomobili Oqrangda 14-15 deb aytilyapti. Balonlari, zavodskoy qalpoqlari. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskalari toza, вообще yo'q aka. Salon holatlari. Bunaqa barlar qo'yilgan. Linoleum yo'q, polik tashlangan. Mashina 4-nchi pozitsiya deb aytilyapti. Avtomat korobka, media tizimlari. Motorlarni ko'rsatib o'tamiz. Rollari, do'stlar. Aka Cobalt probegi qanaqa? Motor holatlari 142 000 km yurgan. Akkumulyatorlari, ABS-lari, konditsioner.
Gaz qo'yilmagan mı bunga? Gaz yo'q aka bunda. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Narx qancha buni? Ha? 8000. 8000 kami bor. Variant barteri bormi buni ham? Kelishlaveradi, har doim bo'lsa. Nomeringizni aytvaring. 95 202 05 05. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. 8000 dollarga 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili oq rangda. 4-chi pozitsiya, lyuks. Keyingi Nexia'miz 2016-yil ishlab chiqarilgan, bu ham oq rangda. Balonlari. Salon holatlari do'stlar. Mashinaga linoleum qilinmagan, polis tashlangan, chiqullari. 285 000 km yurgan do'stlar. Media tizimlari. Mashina yonib turibdi. Pechkalar ishlab. Mashina orqa ko'rinishi do'stlar. Temir metan do'stlar. Shunga temir metan qo'yilgan. Zapaskalar bor aka? Qanday yo'q. Zapaskalari bor. Kraskalari qanaqa aka? Kraskalar toza deb aytilyapti. Mashinani motor ko'rinishlari, mashinani ishlab turish akkumulyatorlari, reyslari, relislari, motorlari yaxshi holatda. Narx qancha aka buni? 7.5 kami bor. 7300 kami bor ana do'stlar, avtobozor kanali obunachilariga. Variant barteri bormi yo'q, naqa kelishladimi? Libo bor. Libo yo'l bilan kelishlaradi. Har dorosa bo'ldi. Nomringiz nechi? 95 202 0505. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. Variantga, barterga, halqaga yo'l bilan kelishlar deb aytilyapti. Nexia 3 avtomobil 2018-yil ishlab chiqarilgan. Do'stlar, bizda Nexia 2 2015-yil ishlab chiqarilgani, Sons Lux konditsioner. Shu konditsionerlari, Sons motor, reduktorlari, gaz o'rnatilgan. Balonlari, yangi yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinaning kraskalari toza deb aytilyapti, salon holatlari, linoleum qilingan, polis tashlangan, bunaqa ballar qo'yib qo'yilgan. Mashinaning probegi do'stlar 73 000 km yurgan. Orqa salon ko'rinishi. Mashinaga temir metan qo'yilgan. Zapaskalari bor, damkrat kuluch. Mashinaning zanglagan, chirigan joylari ko'rinmadi do'stlar. Mashina 73 000 km yurgan aka. Kraskalari toza dedingiz. Qadovoy motorlari yaxshi holatda. Narx qancha? 7000. 7000 kami bor. Variant barteri bormi yo naqa kelishladimi? Naqa kelishlar. Nomeringiz nechi? 91li. 608. 44-77. 44-77. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. Mokri svetda do'stlar, 2015-yil ishlab chiqarilgan Sons Lux konditsioner Nexia 2 avtomobili. Do'stlar, bizda yana 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili oq rangda. Kraskalari suvoy soza deb aytilyapti. Balonlari. Salon holatlari. Mashinaga linoleum qilinmagan, polik tashlangan, ondan chiqolib barlari. 44 000 km yurgan mashina. Mexanik korobka, media tizimlari, mashina eksportga chiqarilgan variant deb aytilyapti. Mana o'sha sidina apogrev, sidinalari stadionidan.
ko'rinishlari do'stlar. Konditsioner, ABS, akkumulyator, motorlari 1.5. Choklari, choklari ham chiroyli holatda ochilmagan. Davlat yoningizdami aka? Orqasini ochib qo'yasizmi? Dokumentlari qanaqa aka buni? Dokumentlari generalni. Generalni. 300 vermeli ona generalni. Ana dostlar, mashinani orqa ko'rinishi, anaqa rezinka o'rniga tashlab qo'yilgan orqasiga. Mashinaga gaz o'rnatilmaganmi? Mashina benzinda. Mana o'sha zapas balonlari, zapaskalari tushmagan ham, shu kraskalari bilan do'stlar. Mashina yangi chiroyli holatda. Narxi 8.5 ming kami bor. Variant batareya bormi? Yo'q. Naqa kelishiladi? Naqa pulga kelishiladi. Nomeringizni aytib bersangiz? 692-93. 693-692? 22-23. 22-23. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. 8.5 ming dollarga yangi Cobalt avtomobili. Urilmagan, kraskalari toza holatda. Pul topar mashinalardan do'stlar, Damas Van avtomobili. Mana. Nomerlari. Qancha bular? 94 kodi bilan 560 70 70. Balonlari, ishlari, salon ko'rinishlari. Ha, beki yo'l atdi uni. Lekin juda yurib o'rnini. Qancha yurgan ekan aka? Oppa, oppa ko'rinishlari. Mashinaga temir metal o'rnatilgan. Probega qancha aka buni? Probegini bilmayman. 200 ming, 400 ming. 400 ming kilometr. 3-400. Yuboraylikmi? Ya, buni akkumulyator qo'llishi. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi bitta orqa kirillarda bor ekan. Orqa kirillarda bor, qolgan joylari toza. Motorlar sotqada o'ylar qanaqa? Yaxshi zo'r. Ham yo'q, zo'r holatda. Bolada dicha riktovkasi mikin bor manaqa joy. Shu yerda riktovkasi bor. Qolgan joylari toza. Nomeringiz mana shu maki? Nomerlari mana shu 94 kodi bilan 560 70 70. Narxi qancha buni aka? Narxi bo'ladigani 49 ga beramiz. 4900 dollarga to'xtar mana pul topar Damas van avtomobili. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin Andijon avtomobil bozoridan. Do'stlar, 3.5 ming dollarga Damas bir avtomobili qizil rangda. Balonlar, yangi balon qo'yib qo'yilgan. Salon holatlari. O'yinni chuqur taqib qo'yilgan, endi o'yinlari bor. Mashinaning probegi 68 mingda to'xtagan. Meter tizimlari. Orqa balonu gelip koptu demir metanı. Orkası yok bu ayı. Kraskasi necha foiz desiz aka? 20 foiz bor. 20 foiz kraskasi bor. Zaten bo'lsa ozroq ovozi bor. Aybashi. Qada bo'ylari, motorlari yaxshi. Narxi 3.5 ming kami bor. Variant batareya bormi yo naqa kelishlari bor? Har qanaqa yo'l bilan kelishlar oradi. Har doim bo'lsa bo'ldi. Dokumentlari soz o'zingiz nomingizda. Nomingiz nechchi? 93. 419. 419. 0703. 0703. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. 3.5 ming dollarga Damas bir avtomobili. Avtobozor kanalida. Do'stlar, Avtobozor kanalida 4.5 ming dollarga 2007-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomobili. Balon holatlari. Salon ko'rinishi, noyon polik chiqur bor hammasi. Probeg 221 ming. Dadam oshib ko'rsatyapti.
Kosu yok o bak ya. Temir metan gaz balonu. Mos 2018 labodik koydun yenge. Mos yenge koydun ya. 2018 senin maşin yanına. Bu balondan yenge. Akkumulator yenge. Akkumulator yenge. Durum onu anlaştırdım. Bol bomba da kıyamın. Fatoğraf sot yok. Hala oyları. Hala oy zor. Zor oğlan. Çıkı, ne çıkı milyon var? Narka da uyarı, minka mı bu? Variant barteri bu olmuyor, naka gelişler. Yok, naka. Naka gelişler. Numarız ne için? Hala Furkat numarı. Furkat Bey, numarız ne? 99 değil. 855-30-68. 855-30-68. Kızık kala, benim ola telefon kuruşlarım. 4.5 bin dolar ya. 2007 yılı işler çıkalıyken Damas avtomobili.